kostyum şimler. Karl Gross, Diegel, qolaversa Germaniyanın mashhur brendlerden biri Hugo Boss. Namangan viloyatida ish boshlagan yangi mutlaq yangi talablar darajasidagi loyiha, yirik loyiha endi Germaniyaning mana shu kompaniyalarga o'z mahsulotlarini eksport qiladi. Tasavvur qiling, korxonani umumiy maydoni 10 gektar bo'lsa, ishlab chiqarish maydonini o'zi 24 ming kvadrat metr. Demak, shuni o'ziyoq korxonani salohiyati haqida gapiradi. Ikki bosqichli loyihaning birinchi bosqichida 1000 ish o'rni yaratilgan bo'lsa, ikkinchi bosqichida 2000 ish o'rni yaratiladi. Va hozirgi ma'lumotlarga qaraganda ushbu korxona Namangan viloyati, nafaqat Namangan viloyati, balki O'zbekiston mutaxassislarini aytishicha Markaziy Osiyoda eng yirik sanoat ishlab chiqarish korxonalaridan biri ekan. Bugun biz bu jarayonlarga e'tibor qaratish barobarida ishchilar bilan ham suhbatlashamiz, germaniyalik brendlarni mutaxassislari bilan ham suhbatlashamiz. Demak, bizga e'tibor qiling. Korxona Vakkoni brendi bilan o'zini tanitgan Fazman Textil jamiyati hozirgi kunda yangi loyihani ishga tushirdi. Loyihamizni asosida gapiradigan bo'lsam, korxona 10 gektar yer ajratilgan bo'lib, shundan hozirgi kunda 2 gektar yerini o'zlashtirib, anaqa shunaqa bir zamonaviy ishlab chiqarish binosini ishga tushirdik. Hozirgi kunda korxonada 2 bosqichlik loyiha bo'lib, demak, birinchi bosqichda korxonada 1000dan oshiq ishchi o'rni yaratiladi. Ikkinchi bosqichda to'liq ishga quvvat bilan ishlash jarayonida korxona 3000 nafar ishchi o'rni yaratishga ega bo'ladi. Asosan korxonada ishlab chiqarayotgan mahsulotimizni to'ning asosida, demak, Yevropaning taniqli brendlari bilan hamkorlik qilmoqdayamiz. Demak, hozirgi kunda ishlab chiqarilgan mahsulotni deyarli 90%ini eksportga yo'naltirmoqchimiz. Loyihaning umumiy qiymati qanchaga tushdi endi? Bu loyihaning umumiy qiymati, demak, 40 million AQSh dollari bo'lib, hozirgi kunda 20 million AQSh dollari biz o'zlashtirdik. Shu birinchi bosqich o'zida. Demak, ikkinchi bosqichni o'zi ham 20 million dollariga o'shanga yetib, o'shanga boradi. Demak, jami hajmimiz loyiha hajmi 40 million dollar tashkil etadi. Juda ham yaxshi. Demak, bir yilda qancha daromadni ko'zlayapsizlar? Umuman bir yilda korxonaning quvvati qancha? Korxonaning asosiy hozirgi to'liq quvvati 1 million dona kostyum shim ishlab chiqarish bo'lib, shundan hozirgi kunda birinchi bosqichda biz 500 ming dona hajmdagi mahsulotni ishlab chiqarish ko'zda tutilmoqchi. Yevropa brendlari bugun sizlar bilan ishlayaptimi? Demak, ularni ham o'ziga xos talablari bo'ladi, to'g'rimi? Yevropaning Germaniya davlatining asosan Karl Gross kompaniyasi bilan juda chambarchas ish bog'laganmiz. Demak, buni hozir 1 yildan beri bu kompaniya bilan ishlab, o'z mahsulotlarimizni shu kompaniyaga eksport qilmoqdamiz. Kelajakda hozirda hamkorlarimiz bor yana Germaniyada Hugo Boss kompaniyasi bilan hamkorlik qilyapmiz. Kelajakda Yevropani bozorlariga o'zimizning sifatli mahsulotlarimiz bilan yanada ko'proq hajmda olib kirish. Men yurtingizga juda ko'p yillardan beri kelaman. Biz aynan O'zbekistonning Namangan viloyatidagi ushbu korxona bilan hamkorlik qilamiz. Bilasiz, bizni Germaniyada ham sanoat juda ham rivojlangan. Ko'rib turibmanki, O'zbekistonda ham sanoat tez sur'atlarda rivojlanib bormoqda. Aynan bizni Germaniyadagi Karl Gross kompaniyamizning nufuzini bugun dunyo miqyosida yaxshi bilishadi. Biz aynan Namangan viloyatidagi mazkur korxona bilan birgalikda hamkorlik qilyapmiz. Bugun ushbu korxona mana yana bir yangi loyihasini ishga tushirdi. O'ylaymanki, tadbirkorlar uchun bu katta yutuq. Biz ushbu korxona bilan birgalikda hamkorligimizni davom ettiramiz. Jahon bozorini zabt etishni asosiy siri esa mahsulotlarning sifati, to'g'rimi? Uni dizayni alohida korxonani ham muvaffaqiyatlardan biri aynan shu desak bo'ladimi? Bo'ladi. Sababi hozirgi kunda tikuvchilik sohasida bizni hozirgi loyihaga olib kelingan dastgoh uskunalar bu Yevropalar davlatining dong ketgan brendlaridan xarid qilib, uskunalarni mana ko'rib turganingizda o'rnatib ishlarni boshlab yuborganmiz. Albatta, bu sifatga ham juda katta ta'siri bor deb o'ylayman. Sababi bu zamonaviy elektronika dastgohlarini ishlab chiqarish mahsulotlari albatta sifatga ijobiy ta'sir ko'rsatadi.
Dünya standartlardaki teknolojiyi Namangan'a getirdik. Fazman Tekstil. Biz mazkur korxonaga Turkiyadan eng so'nggi avlod texnologiyalarini olib kelib o'rnatdik. Bugun dunyodagi yirik kompaniyalar ham xuddi mana shunday texnologiyalar quvvatidan foydalanib kelmoqda. O'ylaymanki, bu texnologiyalar albatta ushbu korxona yutug'iga xizmat qiladi. Bir gapni aytib o'tmoqchimanki, Namangan viloyatida sanoat rivojlangan. Viloyatning sanoat salohiyatini ortib borishida mana shunday texnologiyalarning ahamiyati katta. İş çevreler kandak iş yaptı. Yaxşı. Çarçaş yok. Yok, doğru. Bugün birinci iş günü. Albatta. Demek bu zamanavi teknologiyanın başkarışı bilasız. Aha, aha. Bu kuryapsız oddiy tikuv maşinası emas. Bu zamanavi tikuv maşinası. Albatta bu korxona işke tushkunga kadar bu yerdagi opa singillarimiz o'qitilib, boy mutaxassisimiz aytib o'tganlardek, endi yana monomarkaz iş boshlaydi. Bu yerda yana zamonaviy texnologiyalar boshqarishi xotin-qizlarimiz, yoshlarimiz o'rganishadi. Albatta. Charchamang, xayrli kun. Rahmat, xo'p. Ko'ryapsiz, bu yerda opa-singillarimizni qo'li-qo'liga tegmayapti. Qaynoq ish jarayonlari desak to'g'ri bo'ladi. Va yana bu yerdagi ko'plab opa-singillarimiz bilan suhbatlashib, ko'ryapmanki, ular bugun yangi ish joyiga ega bo'lishganidan, ish boshlashganidan, yangi daromadga ega bo'lishganidan juda ham xursand. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yerda bugun 1000 nafarga yaqin opa-singillarimiz ish boshlashdi. Albatta. Ular ko'p juda xursandda. Albatta. Siz ham o'zingiz ish boshlayapsiz. O'zim ham xursand. Ishchilar ham ko'p, ish boshqaruvchilar ham ko'pda. O'ylaymanki, ayolning baxtliligiga yana bir sabablardan biri bu o'zini kasb-kori, hunari bo'lishida nima dedingiz? Albatta, to'g'ri gapingiz. Birinchi oilasida tinchligi bo'lsa, ayol baxtli. Ishga kelishib, ishda chiroyli ishlab, xursand bo'lib, yaxshi kayfiyatda, chiroyli maosh olishadi, yaxshi oylik olishadi. Oylikdan tashqari 26 kun bo'lsa, bir oyimizda ish kuni, undan tashqari bonus olishadi. Undan da xursand bo'lishadi. Demak, o'zingiz ham xursandsiz bundan? Xursandman, albatta. Nechta nafar farzandingiz bor? 2 nafar farzandim bor. Tayda ish o'rgandim, boshliqlar ishi. Ishirituvchilar ishi o'rgatishdi. Ishirituvchi masterman. Qo'limda 35 ta odam bor. Ishchilarim yaxshi, xursand, hammalari, oilalari yaxshi. Seximizning go'zalligini qarang, chiroyli. Hammamiz xursand, ishchilar xursand. Ayollarga yaxshi sharoit yaratilgan. Sharoit juda ham yaxshi. Ish vaqti necha soat? Ish soatimiz 8 dan 6 gacha. Demak, oilalari yaxshi bo'lsa, undan ham xursand bo'lishadi. Albatta. Oila yaxshimi? Yaxshi, oilalar. Eng kam ish haqimiz 1 million 800 mingdan tortib 3 million danaqda. İş bilmay kelgan ishchilarni ham ish o'rgatamiz. İşlegan odamın ko'ngli to'q bo'ladi. O'zini qilayotgan xarajati keladigan maoshi aniq. Unga